Gulga gul sovg'a qilgani keldim. Rahmat. Siz bobolikka ham nomzodmisiz? O, yaxshi fikr. Erizdan ruxsat oldingizmi? Nimaga ruxsat olishim kerak? Nima? Men yosh bolamasman, hamma narsani so'rab oladigan. O'sha sevgilis Oygul, menimcha yuragingizdan qattiq urgani hali ham unuta olmayapsiz. Samir o'shanga uylanmadi deb quyib ketyapsiz-a? Jiyaniz unga uylanganida diydor g'animat deb har kuni unikida o'tirardingiz-a? Shishani ichida qiz ko'rib kelyapsanmi? Yo'q. Qizlar shishani ichida bo'lmaydi. Ular ko'chada bo'lishadi. Nima demoqchisiz? Siz ham bu qiz haqida tayinli gap ayta olmayapsiz-da. Agar shunaqa bo'lsa, do'ppidagina osh damlab erga ma'lum qilib qo'ysangiz bo'larmidi? Ey, tavba deng, axir o'ylab gapiryapsizmi? U bir nabiralarim qatori qizku bu. Qanaqa odamsiz o'zi? Bunga o'zing aybdorsan. Shuncha vaqtdan beri qo'ng'iroq ham qilmading. Men oldimda o'zingni oqlamading. Telefon xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Telefon raqami. Alo. Alo Samir, yaxshimisan? Oyguldan biror xabar yo'qmi? Zafar, iltimos. Menga boshqa bu masalada qo'ng'iroq qilmagin. Tushunmadim. Bu nima deganing? Oygul seni qayliging-ku. Endi yo'q. Nega? Sen bilan buni muhokama qilib o'tirmoqchi emasman. Iltimos, menga endi Oygul haqida boshqa gapirma. Men seni tushunmadim, Samir. Xayr. Bu yerda tinch yashayapman. Otangiz juda ham yaxshi insonlar. Samir bilan gaplashib olsang bo'lardi, qizim. Yo'q, kerak yo'q. Samir menga qo'ng'iroq qilib seni so'ragandi. Men bilmasdan Munira bilan o'rtangizda bo'lgan voqeani aytib qo'yibman. Meni kechir, qizim. Nima? Samir akam hali o'sha tunda bo'lgan ishdan xabar topdilarmi? Ha, bexosdan og'zimdan chiqib ketdi. Axir baribir u ishda sening aybing yo'q-ku, qizim. Unday bo'lsa, hammasi yana ham chigallashibdi. Nega unaqa deyapsan? Endi Samir akam meni aybsizligimga hech qachon ishonmaydilar. U kishi aniq Munira opani oldilariga borganlar. Munira opa esa xuddi menga yolg'on gapirgandek, unga ham o'zini oqlagan. U juda ham ayyor ayol. Endi Samir akaning shubhalari 10 baravarga oshdi. Lekin unga seni aybsiz ekanligingni aytdim. Bir gaplashib ko'rgin, u seni albatta eshitadi. Yo'q. U kishini ammasi Tursunoy opani eshitishni ham istamay haydab yuboribdi. Yo'q. Demak, men ham Samir akani ishontira olmayman. U kishi ishongan taqdirda ham o'z ammasiga qarshi chiqa olmaydi. Ammasi ham seni aybsizligingni bilsa-chi? Yo'q. Malika opa Samir akani kenaysa axir. Ammasi uni gaplariga ishonib bo'lgan. Bo'lmasa Tursunoy opam gaplarini eshitgan bo'lardi. Rostdan ham Samir menga boshqa qo'ng'iroq qilmadi dedi. Samir aka menga rosa qo'ng'iroq qilyaptilar. Xo'sh. Lekin men ular bilan urushib xayrlashishni istamayman. Nega unday qilasan, qizim? Gaplashib olsang bo'lmaydimi? Uni ham o'zingni ham qiynayapsan. Hozir ko'rishsam menga ishonmay yomon gaplarni aytishlari mumkin. Unda men tomon bo'laman. Yaxshisi, Samir aka meni ko'z oldimda o'sha mehribon, yaxshi inson qiyofasida qolgani ma'qulroq. U kishini xotiramda g'azabli qiyofada eslab qolishni xohlamayman. Eh, qizim, qizim. Baribir, sevgimiz o'sha lahzada tugab bo'lgan. Alo, Oygul? Alo, alo, Oygul. Oygul? Yig'layapsanmi, qizim? Oygul? Voy, bu qiz.
xudoga shukr. Bugungi ishlarni ham tugatdik. Ha. Samir, senga bir gap aytmoqchi edim. Men sevgi borasida nihoyat qaror qabul qildim. Sen menga to'g'ri aytding. Rostdan ham cho'zib nima qilaman? Bugun sevgan qizimga uzuy sovg'a qilmoqchiman. Bahonada ko'nglimdagi hamma gaplarimni aytib olaman. Yashavar, mana bu yaxshi ish bo'pti. O'zi ajrimi hal bo'lib qoldimi? Ha, bo'lyapti. Gap yo'rtoq, sen uchun xursandman. Men ham bugun ammamga boshqa qizga uylanishga roziligimni aytaman. Oygulchi. Uni kechirmayman. Uni unutmoqchiman. Agar shunchalik dilingni og'ritgan bo'lsa, unda to'g'ri qilasan. Qo'y shu gaplarni. Balki to'yimizni birga qilarmiz. Bitta restorandami? Bo'lishi mumkin, zo'r bo'lardi. Ha. Unda ajrimim tezroq hal bo'lsin. Tezroq hal bo'lsin. Men ungacha balki kuta olmasam kerak. Balki tezroq hal bo'lib qolar. Ha, unda ikkalamiz qo'sh kuyov bo'lib restoranga baravar kirib kelar ekanmiz-da. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ziyodaxon? Ha? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz qizim? Ziyodaxon, ertaga sizikiga mehmonga bormoqchimiz. Oyizga aytib qo'ying. Bugun vaqtliroq ketursiz ham mayli. Bemorlarimchi? Ularga boshqa hamshira aytib qo'yaman. Xo'pmi? Oyizga mendan salom ayting. Nimalar bo'lyapti o'zi? Barno opa, menga sovchilikka kelmoqchimi? Endi nima qilaman? Axir bu yoqda Javohir aka ham bor-ku. Endi nima bo'ladi? Qanday qilib Barno opaga yo'q deyman? Ishim shu ayolga bog'liq bo'lsa. Tayyorgarlik boshqacha-yu, ha? Yana bu sovchilikni ham buzib kelmagin. Ammo moldida uyatga qolmay yana. Amiz menga hali hech narsa deganlari yo'q. Yana sovchilikka borar ekanmilar. Tushunarli. Demak, o'tgan safargi ishing uchun senga aytmabdilar-da. Yaxshi qibdilar. Kuldirmay. Shunga ham xafa bo'laymi endi? O'zim ham Amiz bilan sovchilikka boraman deb o'lib turganim yo'q. Ammam seni o'zi bilan birga olib borsa, jiyanim bu dunyodan tog' o'tib ketadi. Assalomu alaykum. Kutib qolmadingizmi? Yaxshi keldingmi? Va alaykum assalom. O'tir. Xo'sh. Men ortiqcha munozamatni bilmayman. Shu uchun ochiqchasiga aytaman. Xullas. Seni sevib qoldim. Senga uylanmoqchiman. Menga turmushga chaq. Nega jimsan? Uzr so'ramabman. Sen desam maylimi? Kutilmagan ish bo'ldi-yu. Bilaman. Lekin javobingni kutyapman.
Ziyoda. Men buni hozir qabul qila olmayman. O'ylab ko'rishim kerak. Xo'p, o'yla. Kutib turaman. Bu yerda emas. Unda qachon aytasan javobini? Nima, biz oxirgi marta ko'rishyapmizmi? To'g'ri aytasan. O'ylab ko'ring, iltimos. Mayli, faqat tezroq ayt iltimos. Lekin yo'q degan javob aslo qabul qilinmaydi. U bu narsa esanmi? Xo'p. Qaravering. Mayli. Kun bo'yi sizlar bilan o'tirib mazza qildim, opajonlarim. Ha, sizlar bilan dardlashib sal yengil tortdim. Ha, yaxshi. Odamni dardini odam oladi, olmas kelib turing. Xo'p. Xo'p, opajonim. Xo'p. Mayli. Ha. Mayli, olmas. Mayli. Sog' bo'ling, opajonim. Xo'p, mayli. Omon bo'ling. Kelib turgin, xo'pmi? Xo'p. Mayli, opajonim. Mayli, yaxshi bo'ling. Xo'p. Yaxshi o'tiringlar. Ha. Sovchilarni yaxshi kutib olinglar, xo'p? Xo'p, xo'p. Xo'p, mayli, sog' bo'ling. Mayli, yaxshi boring. Mayli, xo'p, yaxshi o'tiringlar. Javobingni kutaman. Iloji boricha tezroq javob ber. Yarim kechasi bo'lsa ham qo'ng'iroq qilaver. Unda ayni uxlab yotgan vaqtingizda qo'ng'iroq qilib aytaman. Bemalol. Hozir eshigining tagigacha keldim. Oning bilan tanishtirmaysanmi? Restoranni tanishtingiz-u? Yo, endi unisi hisobmasdi. Balki uyga taklif qilib kofe ham tayyorlab berarman. O, yo'q demasdim, zo'ru. Yana nimalar hol edi ko'ngillar? Yo'q. Meni noto'g'ri tushunding. Mayli, endi keta qoling. Kimdir ko'rib qolmasin. Mayli, ko'rsa ko'rilsin. Yomon ish qilayotganimiz yo'q-ku. Har holda qaylig'imman. Yaqinda to'yimiz-ku, to'g'rimi? O'ylab ko'raman dedim-ku. Ziyodaga sovchi qo'ygan yigit. Shu bo'lsa kerak. Xolasi hozir o'yladi. Mashinasi bor ekan. Badavlatga o'xshaydi. Ziyoda. Yaxshi joydan shekilli. Yo'lni bilmasam. Nima, esingizda qolmadi? Kelgan yo'lingizni bilasiz? O'sha yo'ldan to'g'ri ketaverasiz. Ha, bo'pti. Mayli. Mayli, yaxshi etib oling. Ehtiyot bo'l, javobingni kutaman. Ukajon, yaxshimisiz? Ha, men Samarqandli edim. Bu yerda sal adashib qoldim. Toshkent ko'chalarini yaxshi bilmayman. Uzr. Mashina ham to'xtata olmayapman. Ha, agar yo'lingiz bo'lsa, Chilonzorga tashab qo'ying, iltimos. Opajon, men ham Samarqandliman. Mayli, o'tiring, olib borib qo'yaman. Yo'g'i. Bir joydan ekamiz, o'tiring, o'tiring. Voy. Voy, rahmat ukajon, baraka toping. Voy ukajon, siz ovora qiladigan bo'ldim-da. Ha, yo'g'i. Chiqsi yo, bir joydan ekamiz-u. Ha, so'raganda aybi yo'q. O'zingiz qaysi tarafda turasiz? Men Yunusobodda turaman. Ah. Voy, sizni shuncha joyga ovora qilamanmi? Ayyo, chiqsi yo, ovorasi bormi? Men sizni tashab keyin ketaveraman. Ha, xo'p. Xo'p. May. Munira opa bilan allaqachon ko'rishgansiz, Samir aka. U ayol niyatiga yetolmagani uchun meni loyga qorib tashlagan bo'lsa kerak. Siz ham unga ishongansiz. Demak, hammasi tamom. Sizni bir umrga yo'qotdim.
Mana keldi. Voy. Rahmat ukajon. Baraka toping. Arzimaydi opajon. Mayli, xo'p, sog' bo'ling. Xo'p. Rahmat, xayr. Mayli, sog' bo'ling. Xo'p. Demak, Yunusobod Farovon mahallasi. Ismi Javohir. Juda sas. Mana endi mendan ko'rasiz, opa. Meni olmos dedilar. O'g'lim, menga qara. Yaxshilab o'ylab qaror qabul qildingmi? Men borib bitta qizni ishontirib kelganimdan keyin boshqa qaytarib o'tirmayman. Yo'q. Bunday bo'lmaydi, amma. Men bitta gapiraman. Yaxshi. Men ertaga qiznikiga bormoqchiman. Juda ham yaxshi qiz. Ertaga kech tinim bilmaydi. Mehnatkash, aqlli, qat'iyatli. O'zi toshmaydi o'qiydi. Uni ko'rganda xuddi o'zimni yoshligimni ko'rgandek bo'laman. Ha, uni o'zing ham ko'rgansan. Yordamchim Ziyoda. Ha, ana u loyihada yordami tekkan hamshiramu? Diyora xolam ishga olgandi uni. Ha, o'sha qizda? Ha. Juda ham chaqqon qiz. Shunga men ham uni o'z ishida qoldirdim. Bo'pti. Sizga yoqqan bo'lsa, bo'ldi. Men sizga ishonaman. Men o'zim odam tanlashni bilmas ekanman. Tanlab, g'irt yolg'onchiga uchradim. Yo'q. Bu qiz yolg'on gapirmaydi. Bir necha marta sinab ko'rdim. Sevgan yigiti ham yo'q ekan. Faqat o'qish va ish. Juda ham yaxshi qiz. Juda ham yaxshi. Menga aynan shunaqasi kerak. O'zim sevib kuyib bo'lganim yetadi. Ammo xolamdan keyin ishongan yaqinim sizsiz. Endi siz nima desangiz, faqat shu bo'ladi. Siz menga nima kerakligini juda ham yaxshi bilasiz. Men faqat seni baxtli bo'lishingni xohlayman, bolam. Rahmat sizga. Agar boshlig'ing bu yoqqa sovchilikka kelsa, Samirdan boshqa yana jiyani bormi? Har holda ja o'sha Samir uchun sovchilikka kelmayotgandir. Bilmadim. Hayronman. Boshlig'im haqida ko'p narsa bilmayman. Qizim. Lekin Samirmi, boshqa jiyanimi, senga nima farqi bor? A baribir yutqizmaysan-ku. Oy, agar boshlig'im Samir aka uchun kelsa, axir u Oygul yigit-ku. Agar shunaqa bo'lsa, yana ham yaxshi-ku. Xo'sh, nima qildi? Nima? Oygul u yigitni band qilib qo'yganmi? Yoki u yigit Oygulga uylanaman deb hamma yoqqa jar solib qo'ygan joyi bor ekanmi? Ha. Yigit kishi uylanguncha ne ishda qiz bilan gaplashadi-yu. Oygul ham shularning bittasi bo'lgan. Uni o'zi ahmoq. Shunday yigitni tashab qochib ketdi-ya. Men Tursunoypadan eshitgandim. Samirni do'konlari bor ekan, boyvachcha yigit ekan. Ammasi bo'lsa boshliq ekan. Axir seni o'rningda boshqa qizlar bo'lsa, shunaqa joydan sovchi keladigan bo'lsa, qanaqa xursand bo'ladi-ya? Seni qara-yu. Oyi, o'zi men sizga bitta gap aytmoqchi edim. Bilasizmi, oyi? Gapingni qo'yib tur. Qara, ertaga senga shunday joydan sovchi kelib o'tiribdi-ya. Ishongim kelmayapti, bolaginam. Seni toshkentlik boyvachcha yigitga uzataman deb astoydil xudodan so'ragandim. Va nihoyat orzularim ushaldi. Allohim niyatimni eshitibdi. Ey xudoyim, ey. Oyi. Qizalog'im, sen agar shu boshlig'inga kelin bo'lsang, butun Samarqandda boshimizni baland ko'tarib yuramiz. Axir Toshkentda kimsan, klinikani boshlig'ini kelini bo'lib yurasan? Qizim, o'zi
Toshkentda Toshmega o'qishga kirganing qanaqa qishloqda du-du gap bo'lib ketdi-yu. Jiyanimni janozasiga kelganlar ham faqat shu gapni gapirishdi. Hamma seni maqtadi qizim. Bizni Samarqandning qizi Ziyodaxon Toshkentda kimsan manaman degan obro'li klinikada ishlayapti. Hammani og'zida shu gap qizim. Sen meni bittagina umidimsan bolam. Seni baxting bu meni baxtim bolam. Nima qilsam ekan? Ziyoda rozi bo'larmikan? Unga xotinim bilan ajrashayotganimni aytishim kerak. Lekin eng og'iri shu. Faqat Ziyoda meni to'g'ri tushunsa bo'ldi. Ishqilib mendan xafa bo'lib qolmasin. Ko'ngli qolmasin da mendan. Gavharxon. Hola bey. Mana bu dasturxonga sochlarni oldiga u narsa qo'yishga etishlar. Voy opa, rahmat. Bejirimligini qarang. Arzimaydi, juda ham chiroyli. Rahmat, rahmat opajon. Joningiz sog' bo'lsin. Tayyorgarlik ko'ryapsizmi? Ha, tayyorgarlik ko'ryapman. Qizingiz aniq aytdimi sochlar kimdanligini? Kimdan ekan? Aytdi. Boshlig'i Barno opa sovchilikka kelar ekanlar. Nima? Kimga Samirgami? Kimgaligini bilmadim. A balki Samirdan boshqa jiyanlari ham bordir? Iye, Samirdan boshqa jiyani yo'q. Ammasi tog'asi borligini bilaman. Ammasining o'g'illari uylanib bo'lishgan. Tog'asining bolalari kichkina. Rahmatli xolasi befarzand edi. Unda bilmadim. Tushunmadim. Bu Barnopa g'alati ayol ekan-u. Oygulga sovchilikka kelarkanda urushib ketib endi Ziyodaga sovchilikka kelar ekanmi? Nima? Samir kecha Oygulni sevib, bugun opasiga sovchi yuborar ekanmi? Bu nimasi? Meni uyim ularga karvonsaroymi? Axir ularni men chaqirayotganim yo'q-ku, opa. O'zlari kelishyapti. A ularni men yaxshi tanimasam. Ziyodam o'sha ayolni qo'l ostida ishlaydi. A yordamchisi bo'lsa. Voy, Oygulga sovchilikka kelgansiz, menga kelmang deyolmaydi-ku. Tushuning, ha biz ham Barnopani jiyanlarini yaxshi tanimaymiz-ku. Avval kelsin, gaplashib ko'raylik, shunga qarab ish qilamiz, opa. Yo'q. Men buni shundoq qoldirmayman. Samirga qo'ng'iroq qilaman. Opajon, tinchlaning. Jon, opajon, tinchlaning. Iye, qanday qilib tinchlanaman, Gavhar? Nima meni uyimlarga kirdi chiqdi joymi? Karvonsaroymi? Opajon, to'xtang, iltimos. Axir vaziyatni bilmaymiz-ku. Barnopani o'zini qarindoshi bordir. Masalan, kelinlardan birortasini ukasimi, jiyanimi? Balki kimdir o'rtasida turmoqchi bo'lgandir. Siz qayerdan bilasiz, opa? A qizimga biror yaxshi yigit topgandir Barnopani o'zi. Iltimos, bolamni baxtini buzmang, jon opa. O'zi Oygulga kelib aynib ketishgani yetadi, jon opa. Uni ustiga qizimni boshlig'i bo'lsa, hozir siz Samirga qo'ng'iroq qiladigan bo'lsangiz, bolam bechorani yana ishdan haydab yuborsa nima bo'ladi? Axir o'qishi ham shunga bog'liq. Jon opa, oldin kelishsin. Kelishsin, oldin ko'raylik, gaplashaylik mundoq o'tirib, opa. Keyin vaziyatga qarab, shunga qarab ish tutamiz. Bo'pti, mayli. Qani, ertaga kelishsin-chi. Oygulga jon kuydirishinizcha buni. Sal qolsa qizimni baxtini buzib qo'yaydi deya. Yo'sho Oyguling joningni olsin. Alvastilar. Opa, tuzumisiz? Hali o'lganim yo'q. Ko'ngling joyiga tushdimi? Voy. Nega bunaqa sovuq gaplar qilasiz, opa? Yig'layverganimdan
o'ng ko'zimi tomiri yorilibdi. Qon talash bo'lib 3 kun og'ridi o'zi ham. Bugun sal o'zimga keldim. Xayriyat. Alloh shifo bersin, opa. Ha. Sizga yangiliklarim bor edi. Xo'sh, yaxshimi yomonmi? Ha, yaxshimasdi, opa. Shu Oygul hali ham qaytgani yo'q. Ha, bu yoqda esa Ziyoga sovchi kelayotgan emish. Gavhar opamni boshi osmonda. Nima? O'sha ilonga bir pasda Toshkentdan sovchi ham topila qaptimi? Kimdan ekan? Ha, boya ko'rib qoldim. Bir yigit Ziyoni mashinasida tashlab ketdi. O'sha kuyov shekilli. Men ham shartta bahona topib uni mashinasiga o'tirib oldim. Qarasam, kelishgan, chiroyli yigit ekan. Ko'rinishidan badavlatga o'xshaydi. Juda ham ichim yonib ketdi-da. Ziyo ham balo, Toshmida o'qishga kirgani yetmagandek, erib oyvachasini topibdimi? Juda pishiqday bu qiz. Ha, o'zi aslida jiyan xolaga tortadi deyishadi. Bu menga tortgan shekilli. Menga o'xshab ushlagan joyini qo'yib yubormaydi-ya. Nimasini aytasiz? Ha, lekin men ham bo'sh kelmayman. Ko'rasiz, o'sha yigitni aynitib yuboraman. Shunday qil. Gavharni uyida yaxshi kun bo'lmasligi kerak. Bo'lmasam sho'rlik o'g'limni arvoq chirqiraydi. Xavotir olmang, opajon. Bir ishni o'ylab qo'yganman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Senga ishonaman, singiljonim. Xo'p. Bo'pti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi turibsizmi? Va alaykum assalom. Ke Zafarjon? Tinchlikmi? Ziyodaga sovchi kelyapti. O, baxtli bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Men do'konga chiqib yana bir ikkita narsalar olib kelmasam bo'lmaydi. Men o'zim olib chiqaman. Ha, yo'q, sen tushunmaysan. O'zim yaxshisini tanlab-tanlab o'zim olmasam bo'lmaydi. Xo'p. Gavhar xolamni xursandligini qarang. Ko'rib men ham xursand bo'lib ketdim, ey. Qiziga sovchi kelyapti. Ona-ku, xursand bo'lmasinmi? Meni qizimga sovchi kelsa, men ham shunaqa hayajonda bo'lardim. Sizni nimagadir kayfiyatingiz yo'qdek ko'rinyapti-da. Kuyov kim o'zi? Klinikada Ziyoni boshlig'i Barno sovchilikka kelyapti. Samir ramasimi? Ha, o'sha. Tushunmadim. Barno opa Samir uchun kelmayaptimi ish qilib? Men ham shunga hayronman. Nima bo'layotganini tushunmay qoldim. O'zi shu ammasi Oygulga sovchilikka kelib, janjal qilib ketgan edi. Tavba. Endi bu Ziyodaga kelishyapti. Samirdan so'ramadingizmi? Barno ammani kelinlari bor, balki birorta qarindoshigami, jiyanigami, kimgadir so'rayotgandir deb meni qo'ymadi. Mayli, qani kelsinchi, ko'raylikchi, gaplashamiz. To'g'ri aytasiz. Balki rostdan ham Samir uchun emasdir. Alo, Ali. Tinchlikmi? Assalomu alaykum, opajon. Uzr, bezovta qildim. Va alaykum assalom. Haligi sog'lig'idan kelishgandi. Sizni so'rashyapti. Yana ba'zi hujjatlarni ham o'zingiz kelmasangiz bo'lmaydi, opa. Ali, shu bugun? Ha, kelmasangiz bo'lmaydi, opajon. Men bandman-ku, bugun ishlar bor demadingmi? O'zingiz kelmasangiz negadir bu yerni pechaldab qo'yishmoqchi, opa. Tezroq keling, iltimos. Shu yetmay turdi. Bo'pti, hozir boraman. Tezroq keling. Xo'p. Sovchilar bilan o'zim gaplashaman degandim. Shu tekshiruvchilar ham shu bugun kelganini qarang. Nima bo'ldi o'zi? Tez bormasam bo'lmas ekan. Soliqchilar kepti. Mayli opajon, o'zim men ham birovga kirgandim. Xohlasangiz, sizni tashab o'taman yo'l-yo'lakay. Yaxshi bo'lardi. Unda men kiyimlarimni almashtirib chiqay. Men ko'chada kutib turaman sizni. Xo'p, mayli.
Javohir? Labbe oya. Bolam choy tayyor. Assalomu alaykum oya. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Ha, rahmat bolam. O'zing yaxshi dam oldingmi? Ha oya. Endi kelinizga siz xizmat qilyapsizmi? Yo, kecha kelinni ko'ngli aytib mazasi bo'lmadi. Sen kech kelganingga aytolmadim. Xullas, tez yordam chaqirdim bolam. Tekshirishdi, otravleniya bo'pti. Bir yoqmagan ovqat yeb qo'yibdi-da. Oy, men ishga ketishim kerak, bora qolay. O'tir bolam, choyini ichib olgin. Yegim kelmayapti, oyi. Biror narsa yegin. Ishtaham yo'q. Yo'lda nimadir yo'qolaman. Yo'q, yo'q, oyi. Hammasi joyida. Hay, nima bo'ldi o'zi senga? Hech nima bo'lmadi, oyi. Hammasi joyida. Ishga kech qolyapman, shu esimga tushib qoldi. Mayli, ojon, yaxshi o'tiring. Yo, tovba. Nima bo'ldi bu bolaga o'zi? Uf. Samir, tayyormisan? Men olib borib qo'ygin. Xo'pmi, bola? Hozir kiyinib chiqaman. Amma, to'xtang, men sizga taksi chaqirib beraman hozir. Voy, o'zing olib borib qo'ysang bo'lardi. Shu bugun ishim bor edi-da. Ha, mayli. Xo'p, sizga taksi chaqirib qo'yaman, xo'p? Xo'p. Ehtiyot bo'l. Mayli, yaxshi borib keling. Alo, assalomu alaykum. Dilshod opa sizmi? Va alaykum assalom. Ha, menman. Kechirasiz, tanimadim. Kim bu? Ha, uyingizga kelgandim. Uyingizda yo'q ekansiz. Qo'shningizdan raqamingizni oldim. Men mahallada ishlayman. Ha. Oilani ro'yxatga olib yurgandim. Necha kishi turasizlar uyda? Men, o'g'lim va kelinim turadi. Ha. Ha, o'g'lingiz ismi nima? O'g'lim ismi Javohir. O'g'lingiz uylanganmi? Ha, ha, uylangan. Kelinim bilan birga yashaymiz. Tushunarli. Bularni nega so'rayapsiz o'zi? Tinchlikmi? Ha, yo'q, o'zim. Shunchaki yozib olyapman, xolajon. A, kelinizning ismi nima edi? Kelinim ismi Aziza. Aha, tushunarli. Aha, bo'pti, opajon. Rahmat sizga, sog' bo'ling. Xo'p, arzimaydi. Tushunmadim. Men manzilda adashdimmi deb hayron bo'lib qoldim. Ziyoda xonam shu yerda yashaydimi? Ha, u ham shu yerda yashaydi. Ha, u sizga kim bo'ladi? U meni qizim. Oygul bilan Ziyoda opa singilmi? Yo'q, ular o'gay opa singil. Ota ham, ona ham boshqa. Aslida bir-biriga umuman butunlay begona. Ha. Men Oygulning otasiga turmushga chiqqanimda, Oygul juda ham kichkina edi. O'z ota hovlimni sotib, otasini qarzini to'laganman. Ha, shunaqa deng. Ikkovini ham o'zim katta qilganman. Bir-biridan kam qilmaganman. Endi taqdir ekanda. Oygul endi yoshlik qildimi bilmadim. Shunday qilib bizlarni endi sal yuzimizni yerga qaratib qo'ydi-da. Lekin xotirjam bo'ling. Ziyoda qizim umuman unaqa emas. U singlisiga umuman o'xshamaydi. Ziyodam umuman boshqacha qiz. Ziyoda xon meni qo'l ostimda ishlaydi. Qisqa vaqt ichida ishonchimni ham qozondi. Rahmatli sinim Diyora ishga olgan ekan uni. Menga ham juda ma'qul bo'ldi. Aqlli, odobli, juda ham yaxshi qiz. Ham o'qib, ham ishga ham ulguryapti. Voy, baraka topsin aziz. Rahmat opa. Qizimdan umidim juda ham katta. Chizgan chizig'imdan chiqmaydi, o'rgilay. Juda ham tarbiyali. Faqat o'qishim, ishim, o'qishim, uyim, ishim deydi. Bilaman. Juda ham aqlli va odobli qizingiz bor. Endi to'g'risi o'ylab qoldim. Juda ham xijolatdaman. Bular o'gay bo'lsa ham opa singilligini bilmasdim-da. Shunga men bugun
Ziyodaxonga sovchilikka kelgandim. Bu Samirni yo akasi yo ukasi bormi? O'shanga keldingizmi yo biron bir qarindoshi bormi? Ha, Samir o'ziga sovchilikka keldim. Voy, shunaqami? Ha. Voy, tavba. To'g'ri. Bu juda ham g'alati bo'ldi. Ha. Avval Oygul uchun kelgandim. Endi Ziyoda uchun kelyapman. Bu biram hech kutilmagan voqea bo'ldi. Lekin xafa bo'lmang-u. U biz kutgandek qiz bo'lib chiqmadi. Samir ham noiloj undan yuz o'girdi. Men ham afsusdaman. Ammo lekin uni uylantirishim kerak. Samir onasi va xolasidan keyin menga suyanib qolgan. Men ham uni o'z o'g'limdek yaxshi ko'raman. Sizdan iltimos Gavharxon. Sovchiligimni qabul qiling. Meni noumid qilmang. Oyguldan voz kechganimiz uchun bizdan yuz o'girmang. Ziyoda menga ancha sinashda bo'lib qolgan. Undan boshqasini Samirga munosib ko'rmayman. Iltimos Gavharxon, rozi bo'ling. O'rgilay. Men nima deyishga ham hayronman. G'alati ish bo'ldi-ku, a? Mayli, agar siz agar shuni ma'qul ko'radigan bo'lsangiz, men nima deya olaman? Mayli, roziman. Voy, rahmat sizga, Gavharxon. Meni tushunganingiz uchun ham rahmat. Rosa xursand bo'ldim. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Voy, endi yaqinda Fotiha to'yini qilar ekanmiz-da, a? Inshaalloh, Xudo xolasa. Xudo xolasa, roziman. Voy, rahmat. Bolalarimiz baxtli bo'lsin. Rostdan ham ishga chiqsammikan? Albatta. Ishga chiqsang chalg'isan. Faqat u ofisga boshqa borgim kelmayapti. Ha, bo'lmasa boshqa ish qidirib ko'rgin, bolajonim. Shuna qilib ko'raman. Ikkinchi, baribir o'sha opangga qo'ng'iroq qilsang bo'lardi. Yo'q. O'jarsan-da. Iltimos qizim, qaysarlik qilmagin. Axir Tursuna senga shunchalik yaxshilik qilgan bo'lsa. Tursuna opam meni deb Samirakani ammasini oldi, beobro' bo'ldilar. Hozir agar ular bilan gaplashsam, meni deb yana o'sha ayolni oldida o'zlarini yerga uradilar. Samiraka esa baribir menga ishonmaydilar. Faqat menga rahmlari kelishi mumkin, xolos. Lekin ammasi, qarindoshlari baribir meni qabul qilishmaydi. Meni deb ular ammasiga qarshi chiqishni o'zim ham istamayman. Hammasi tugagan. Ha, qizim, qizim. Sen bechorani buncha peshanang sho'r bo'lmasa. Opa, men tushunmay qoldim. Kecha Ziyoni mashinasida olib kelib qo'ygan yigit uylangan ekan, xotini bor ekan. Gavhar buni bilarmikin? Balki bilmas. Bu haqida unga aytishim kerak. Balkin bo'lajak kuyov undan xotini borligini yashirgandir. Balki. Ana, Gavharni Xudodan topgani mana shu bo'ladi. Qani, ko'raylikchi, bu yog'i nima bo'lar ekan? Bo'pti, opa, yana aniqlashtiray. Keyin yana o'zim qo'ng'iroq qilaman. Bo'pti, yaxshilab aniqlashtir. Xo'p. Mayli, xo'p. Xo'p. Battar bo'l. Xudodan topganing rost bo'lsin.